Tushadilar. 11 bering. 11 million so'ralyapti. Bu necha oylik bu? 2 oylikka yaqinlashib qoldi. 2 oylik. 10 million. 10 million kam bormi? 11 kam bor. 11 kam bor. Necha pul so'rashyapti? 87. 100 million 700 so'ralyapti. O't yeb qo'ygan ha уже, o't yeb. O'tga ketib qo'ygan. Ovozcha ekan. 11 million kami bor. Nomer aytamizmi qiziqqan ekan? Mayli. Ayting. 50 50 670 21 70. Adres qayerda? Adres. Jida kapali. Namangan juda gapi. Bo'ladimi постоянно? Ha. Bo'lib turadi. Telefon qilaverasizlar. Voy, opa. Necha puldan bo'ladi, tog'a? 10dan qilyapti. Qanchadan? 10dan deyapsiz. 10dan bermayapti. Bermayapsiz. 10dan bermayapsizlar. 3 oylik bormi? 5 oy. 5 oylik ekan. Muncha qimmat menga aytishdi. 10 milliondan berilmayapti. Qo'polon bo'lib ketdi. 10 milliondan berilmayapti. Ovozcha. 5 oylik deyapti. Bo'ylari endi 80-90 santimetr chiqadi. Hop, sekin Xo'sh, akalar, xo'sh. Qanchaga baraka? Qo'y. Nechi pul bu ko'chat? 15 kam bor aka, ozgina. 15 million kami bor. 12 million 750 ga bermayapsiz. Ovozcha. Necha oylik bu? Aka, 6 oylikka bormagan. Bo'ldimi? Necha pulga bordi? 12 million 6 oy bor. 12 million 750 ga bermayapsiz. Ovozcha. 12 million 750. Bularchi bu? Nechi puldan bular? Qancha? 14 deyapti, 16 deyapti. Nargisi 16 million. Shvedi. Shved ekan, chiroyli ekan. 16 millionga shvedi, nargisi 14 million. So'radim bular. So'rayapti. 13. Bozor necha pul so'rayapti? Bo'yi 1 metrga yaqin. Tirikchilikmisizki aka? Nomer aytingchi. Ya qo'y nomerda bu. Ha, bozorda sotasizmi? Bo'ldi aka, bozorda. Chiroyli ekandan ko'pchilik qiziqadigan. Shved. Kel, tezroq olib kel. Sotildimi? Ha, 23 million 700 ming so'm. Ikkitasi. Ikkitasi. 23 7 ga ketdi. Zilasiga qiziq dey. 23 7 ikkalasi sirg'asi bor ekan. 23 7 ga ketdi. Bittasi qoldi, qani? Bunisi nechi pul bunisi? 11 million kami bor. 11 million kami bor. Nechi pul qilishdi? 9,5 berishdi. Qancha? 9,5 berishdi. 9,5 million. Hada yana 9,5. Bordimi? 9,5 million kam. Narigilar sotilib ketdi. Bir sotildi aka. Mana shu cho'm Kam 24 ga sotildi. Bormi yana qolmadimi cho'mi? Bo'ldi, qolmadi. Tugadimi? Tugatdik. Aha. Nomerni aytib qo'ying bo'lsa, keyin. 94lik. 94lik. 444 444 63 20. 63 20 telefon qilaverasizlar. Постоянно mana bunaqa novvoychalar bo'ladi, ko'chatlar. Qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. 2 million 700 ko'rsang yonmay qoladi moling. Ko'rsatma. Sekin ikkalasi sotildi 23 million 23 qanchaga? El bir yerda moldan foyda qilmasan, qilmas aka. Aka, akamiz oldi ichidami? O'zamiz. Qanchaga berdingiz? 7,5. Mana. 7,5 millionga sotdim. 10,5 millionga bermadik, buza degan o'g'limizni buzovidan ham kattaroq. 10,5 millionga barakasi. 7,5. 7 million qancha? 7,5 millionga sotdim. Barakasi. Salkam 1 metr. 7,5. Молодец, barakasini bersin. Munajim. Munajimchalar. Munajimmi bular? Munajimlar ekan. Nech puldan nech pulgacha endi? 8 million, 9 million. Kattasi qancha? Qancha deysiz? 9 kam bor, 9. Mana shunisi 9 million kam bor. Bo'yi 1.5 tepasida. 9 million kam bor. Qolganlari 8 milliondan kam bor ekan. Munajimchalar. Hop, sekin vaqt nima? Mana bu chiroyli ekan mana shu. Mana nechi pul chekkada deysiz? 8 million kam bor. Bo'ylari birga yaqin. Mayli. Necha oylik ekan? 5 oylik bormi? Oyini bilmaymiz, shunaqa chiqadi. Olgan. Nomer aytaveramizmi qiziqqan ekan? 94 94 141 94 95. 241 94 95 ga telefon qilaverasiz. Adres qayerda ekan? Adresinglar qaysi sizlarga? Tushunmadim. To'da? Kema boshi. Telefon qilaverasizlar, qiziqqanlar bo'lsa, bunaqa munajimlar kerak bo'lsa. Hop. Siznikichi? Nechi pulda? Bir xil bittami? Hammasi bittami? Hozirgi ekan, hammasi bitta ekan mana shu. Hammasi. Diyorbek o'zi. Hop. Sizlarda ham bor. Nechi puldan bo'ladi kichkinalar? 7 kam. 7 kami bor. Bu kattasimi, nargisimi? 7 kam bor, kichkinasi 6 kam. 6 million kami bor. Eng arzon. Bozor so'radimi? Ha, so'radi. Qanchadan? To'g'ri, 5,5 qilish. Aha. To'g'ri, 6,5 qildi, 5,5. Berilmagan. Ikkalasi ham kichkina kichkina arzon. Nomer aytaveramizmi? Nomeri yo'q. Arg'amchi bor ekan. Arg'amchi. Sotildimi u? Hozir aytdim, yozsiz. Ha? Yo'q, menga aytmadingiz menimcha. Bir xilmisizlar. 60 ga sotdim dedim. Aytmadingiz. Videoni ko'ring. Qaytarib. Boshqa edi, boshqa. Menga aytmadingiz lekin. Endi keldingizda 63 63. Bir xil ekan. Chepga bir xil. 63. Men endi keldimda naryoqdan. Yaxshi. Barakasini bersin, sotilib. Xo'p. Olindimi? Qaytdimi? Qanchadan? 17dan qaytdi. 17dan qaytdi sizlarga. Oldinglarmi? Qancha? 9,5 millionga oldim, tunajim. 9,5 million. 9,5 million. Mana marta savdo bo'lyapti. Nechi pul beryapsizlar aka? 100 ming so'm keldi. Nechiga? Olaman desa bering shu odamga. Qanchaga 100 ming kam? O'zi bittasi 9,5 ga sotdim, 6 o'zimni oldim 500 ichvardi. Bizga kerak emas. Pul kelsa berasiz. Nechi pulga 100 ming kam? 100 ming so'm kam 9 million Kurashdaga 8 million 900. 100 ming so'm kam. 8 million 900. Yaxshi narx berishdi munajim. 8 million 900 ga bo'yi 1.5 o'tirib chiqadi. 8 million 900.